Dede çay. Rahmet kızım. Bugün bu oturacağını özüm taşlap koyamam kızım. Senin işin gibi var. Unda doğru işe kete kalama. Vaxtliroq borsam yaxshi de. Aytgancha. Kızım. Nozima ko'rinmaydi? Xonasida hali chiqmadi, kiyinyapti. Yaxshi. Endi qizim, onang o'tganiga ham ancha bo'lib qoldi. Balki o'qishga chiqarsan. Bunaqada bo'lmaydi-ku qizim. Kelajagingni ham o'ylaginda. Yo'q, dadajon. Xavotirlanmang. Menda hammasi yaxshi. Ishlaganim qulayroq. O'qishga borishni o'zim xohlamayapman. Ukalarimni kam ko'zsiz o'stirsak, shuni o'zi yetadi menga. Lekin qizim, qancha orzu-havaslaring bor edi-ku. Dadajon, meni orzu-havaslarim ukalarimni baxti kamolini ko'rish. Eh, qizim. Seni ham shu yoshingda ko'cha-kuyda ishlashga majbur qilyapman. Qanaqa ota bo'ldim. Dadajon, nega unaqa deysiz? Ishim o'zimga yoqadi. Unisiga qiyin emas. Oyligi kamroq bo'lgani bilan ishlari oson. Boshqa unaqa demang, dadajon. Xuddi onangni o'zisan-a, qizim. Hali ishlarim yurishib ketsa, seni yaxshi-yaxshi joylarda o'qitaman. Yaxshi-yaxshi joylarga uzataman. Nasib, dadajon, nasib. Ungacha ishlab turishim kerak. Harna oilamizga yordam. Ha, mayli. Otirjon? Labbay, dada. Tayyormisan? Hozir chiqaman. Bo'la qol, o'g'lim. Qani unda bo'la qol, o'g'lim. Tezroq ketishimiz kerak. Xo'p. Yana kech qolmaylik. Mayli qizim, yaxshi o'tiringlar. Allohu akbar. Onasi. Hech bo'lmaganda qizlarimni uzatib o'g'illarimizni uylantirib keyin ketsang bo'lmasmidi? Keyin meni ham birga olib ketsang yaxshi bo'lardi. Onani o'rni boshqacha ekan. Seni o'rning hech kim bosolmayapti, onasi. Bu yoqda ishlarim ham yaxshi emas. Kunam ancha sovib ketdi. Bollaringni egniga qishki kiyim kechak olib beray deyman-u. Bu yoqda ro'zg'or. Nima qilishga ham hayronman. Mayli. Har bittasini o'zini o'rni rizqi nasibasi bor. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Yaxshi keldingmi? Ha, yaxshi. Ishga borib kelyapsanmi? Rahmat. Ha, borib kelyapman. Dada, yangi ishga kirmoqchi edingiz. Nima bo'ldi, gaplashdingizmi? Ha, gaplashdim. Amakin gaplashib beraman dedi. Endi menimcha 1-2 kun ichida hal bo'lib qolsa kerak. Yaxshi. Aytgancha dedi. Nozima bilan Botirjonga 1-2 kiyim olishimiz kerak. Kiyimlari biroz kichkina. Yana sovuq ham tushib qoldi. Ha, qizim. O'zim ham shuni o'ylab yurdim. Faqat sal keyinroq surib tursak bo'ladimi? Hozir pulimiz ro'zg'orga zo'rg'a yusib turibdi.
Yo'q, dada. Buni sizni qiynash uchun aytmadim. Sizga og'ir bo'lishini xohlamayman. Shu telefonimni sotmoqchiman. Yo'q, qizim. Una qilmagin. O'zi shunda ham o'qishga bora olmayapsan. Kun bo'yi ishdasan. Zerikkaningda ermak qilib turasan-ku. O'rtoqlaring bilan gaplashasan. Dada. U siz ham hamma shunaqa qimmat telefon ishlatmaydi-ku, to'g'rimi? Ko'nikib ketaman. O'rtoqlarim bilan gaplashish uchun esa oddiy telefon ham bo'laveradi. Uni sotsam, o'rniga arzonrog'idan olaman. Lekin qizim, bunchalik qiynalishingni xohlamayman. Dadajon, men hech ham qiynalayotganim yo'q. Agar qiynaladigan bo'lsam, sizga telefonni sotaman demasdim. Qizim, qo'y, unaqa qilmagin. Hech qanaqa muammoli joyi yo'q. Men baribir telefonni sotaman. Sizga ham ancha yordam bo'ladi. Xo'p, rahmat qizim. Hech kimning qizi senga o'xshamasa kerak. Hech kimning dadasi ham sizga o'xshamaydi. Rahmat. Qara, men yangi kiyimni oldim. Kim olib berdi? Opam olib berdi. Nimaga oying bilan bormadingmi? Oyim yo'q-ku. Opam borib bizni kiyintirib keldi. Oying qayerda? Oyim yo'g'la. Endi kelmaydimi? Yo'q, kelmaydi. Qayerga ketgan? Osmonga. Farishtalarning yoniga uchib ketgan. Endi oying farishtaga aylandimi? Ha. Endi oyim osmonlardan bizga qarab turarkan. Oppoq kiyimda. Keyin yana qanotlari ham bo'larkan. Aldama, odamni qanoti bo'lmaydi. Endi oyim odam emas, farishta bo'ldi. Bizga hozir ham tepadan qarab turibdilar. Oying o'lgan ekanda? Oyim o'lmagan. U farishtaga aylangan. O'lmagan bo'lsa qanaqa qilib farishtaga aylanadi? Meni oyim aytardilar. Agar men yo'q bo'lsam, farishtaga aylangan bo'laman derdilar. Meni oyim esa, odam o'lsa, osmonga uchib ketadi deb aytardilar. Demak, seni oying o'lgan, bizni aldayapsan. O'lmagan oyim. Bor, uyimizdan chiqib ket. Meni oyim o'lmagan. U farishtaga aylangan. Ketaman, sen bilan bosh qo'ynamaymiz. Yur. Opa. Hmm. Oyim rostdan farishtaga aylanganmi o'zi? Ha, albatta. Botirni bugun o'zim yo'l-yo'lakay tashlab qo'yaman. Sen ovora bo'lmagin. Boshqa ishlaringni qilavergin, xo'p? Xo'p, unda ishga keta qolaman. Vaqtliroq borsam yaxshida. Aytgancha, Nozima ko'rinmaydi? Xonasida, hali chiqmadi. Ha, yaxshi. Endi qizim, onang o'tganiga ham ancha bo'lib qoldi. Balki endi o'qishga chiqarsan. Unaqada bo'lmaydi-yu qizim. Kelajagingni ham o'ylaginda. Yo'q, dada, siz xavotirlanmang. Menda hammasi yaxshi. Ishlaganim qulay. O'qishga borganim bilan, bekor yurganim bilan foydasi yo'q. Undan ko'ra ishlab, ukalarimga kiyim berib, sizga yordam berganim foydaliroq.
Ey kızım. Seni hem şu yaşında küçük uyda işleşke mecbur kıyı yapmandı. Kanaka ota buldum. Dede, ona kıdemeyin. Özüm geçim yok adı. Onun üstü geçim kıyınmaz. Aylıkam robo gene bilen, iş olsun. Başka buna kıdemeyin, hop. Hıttı o anayını özü sana. Hali işlerim yürüşüp gitse. Yakşı yakşı oligoklarda seni okutamam. Yakşı yakşı joylarga uzatamam. Nasip dede can nasip. Ungacha o'zim ishlab turishim kerak. Har nima oilamizga yordam. Mayli qizim. Aka bir tuzukroq ish topdingizmi? Nimadir qilasizmi yoki uyda o'tiraverasizmi mana shunaqa qilib? Kun o'tsinga yurib. Ukam. Uyda o'tiribman ishsiz. İş qidiryapman. Bir tuzukroq iş topilmayapti-da. Topgan joylarim ham o'rin to'li bo'lganda, bo'sh joy yo'q. Endi bitta yo'li ukam, o'zing iş topib bersang-chi? Yoki yoningga ishga olgin? Sizmi? Ha. Ha endi har holda mana shu katta bir korxonani rahbarisan. Bordir men bob ishlaring. Aka to'g'ri. Men shu korxonani rahbariman. Meni ham tepamda turadiganlar ham bor-da. Ularni oldidan o'tmasdan bir narsa deyishim qiyin. O'tgan safar sizdami? 1-2 kun qarab turing deb ketgan edim. Endi yigitlarimiz sizga bir qattiq gapira olmasa, akayiz deydi, boshqa deydi. Keyin bizni tepamizda turganlar ham o'zinikilarni tortyapti deb xafa bo'lishadi. Uka. Mayli, hech bo'lmasa qorovulchilik bo'lsa ham bo'laveradi. Qo'ysangiz-chi, aka. Uyda o'tirib zerikib ketdim, uka. Nech pul kerak? Menga bir dardingizni ayting. Pul kerakmi? A pul tashab ketdim ana u kuni. Aka, men qanaqa qilib sizni bir oddiy ishga olaman? Nima deb o'ylaydi atrofdagi xodimlarim? Kenang tiriklik paytida ishlarim yaxshi edi. Baraka ham bor edi. Shu kenang olamdan o'tdi, shu barakani ham o'zi bilan qo'shib olib ketdimi deyman-da. Uylanish kerakdir balki. Endi bolalar katta bo'lib qolgan u. Aka, men bir o'ylab ko'ray. Biror kitob berarman. Yoki birorta mashina poshina qilib beraymi? Ko'chada ozgina aylanib kelasizmi har kuni taksi qilib, boshqa qilib. Endi shu o'zingni oldingda ish bo'lsa yaxshi bo'lardi, uka. Qorovulga nech pul oylik beramiz, aka? O'zimni yonimdan bermayman-ku men. Aka, hozir bir yig'ilishim bor. Men ozgina shoshib turibman-da. Hop, hop. Kuchiyapti. Tinmay mana telefon qilyotibdi. Gaplashamiz. Siz bir yana oshna og'ayinlaringizdan surishtirib ko'ring. Hop, hop. Men ham bir o'ylab ko'ray. Endi sizni bu yoqda bir aka o'ylab gapiring. Qorovul qilib ola olmayman-ku sizni. Bir o'zingiz ham harakat qiling-da. Umuman harakat qilmaysiz. Qancha tanishlaringiz bor? Qancha bir oldingizdan suv oqib ketdi. Endi ukam, ham bu yangilik bo'lsa aytarsan. Bo'ldi. Mayli, ketishim kerak. Hop, rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Buni shirinligini qarang. Uyda kim bor? Oying bormi? Ha. Opajon. Bular oyisini opa deb chaqiradi shekilli. Balkim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hoyna hoysiz lola bo'lsiz kerak. Ha, menman.
Qani kelinglar ichkariga kiramiz. Ha, yo'q. Oyiz uydalami? Oyiz uyda yo'qmilar? Yo'q edilar. Ha, shunaqami? Bizlar unda boshqa payt kelarmiz. Kattalar bilan hal bo'ladigan ish yuzasidan kelgandik. Yo'q. Oyim umuman yo'la. Vafot etganlar. Uzr singlim. Bilmagandik. Yo'q, hech qisi yo'q. Nega kechirim so'raysiz, opa? Oyisi bo'lmasa nima qilamiz? Onasi yo'q qizni kelin qilmaysiz-ku? Tushunmadim. Hech nima, sizga emas. Qani yuring, opa, ketamiz. Singlim, bu nima deganing? Opa. Ona, siz katta bo'lgan qizlarni tarbiyasini bilmaysizmi? Bizni oilamizga munosib emas ekan bular. Qo'y singlim, unaqa demagin. Eshitib turibdi, yonimizda turibdi-ku. Ey, eshitsa eshitar. Mayli, biz adashib kelib qopmiz shekilli. Ketdik, opa. Onam yo'qligi. Men aybim emas. Onam yo'qligiga. Men aybdor emasman-ku. Nimaki onasiz qizlarni tarbiyasiz deb o'ylashadi. Nimaki odamlar bilib-bilmasdan baho berishadi. Shukrat aka. Siz bergan taklifdan juda ham xursandman. Lekin jiyanim juda ham yoshda hali. Akam nimadirkin? Bilmadim, akam yoshda hali rozi bo'ladilarmi, yo'qmi, lekin juda ham xursandman. Kutmagandim. Siz akangizni ko'ndiring. Agarda quda bo'lib qolsak, sizni hamman sabiz yaxshi bo'lib qolarmidi deyman-da. Akangiz ham bahonada yaxshi ishli bo'lib qolarmidilar? Men akam bilan bo'lmasa yaxshilab bir gaplashib ko'ray. Bo'lmasam gaplashib ko'r akang bilan. Qo'ng'iroq qilaman. Aka, o'zim qo'ng'iroq qilaman. Bo'ldi, aka. Kirib o'tarman oldingizga. Qo'ndirasam ish qilib? Ha, bir yo'lni topamiz, aka, o'ylamang. Yaxshi. O'ylamang, aka. Bo'pti, mayli. Ukangiz men-ku. Xo'p. Bitta iltimos xalqi bera olmasam, senga ishonaman. Xo'p, aka. Lekin zo'r taklif bo'ldi. Akam bilan gaplashaychi. Alo. Aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ye, ukam, qalaysan? O'zing yaxshimisan? Nima gaplar, ukam? Aka. Menimcha boshingizga omad xush qo'ndi. Ye. Ye, nimalar deyapsan? Yangilik bormi deyman, a? Bor, aka. Siz uyda bo'lib turing. Men hozir boraman. Gaplashib olamiz. Bo'ldi, gap yo'q. Kela qol. Hop. Sizni xursand qiladi. Menimcha menga ish topdi-yo shu ukam. Baraka topgur. Yaxshi ham shu jigarim bor ekan. Omon bo'lsin. Voy, Nozima. Bor, kiyimlaringni almashtir. O'qishga kech qolamiz hozir. Opa, men bugun o'qishga bormayman. Nimaga ekan? Shunchaki.
tadbir bo'lar ekan. Borishimiz shart emas ekan. Ha, shunaqami? Ha, opa, shunaqa. Qani endi rostini aytchi, nimaga bormayapsan? Opa, rostini aytyapman. Meni aldama. Men seni opangman. Qani nima bo'ldi, gapirchi? Kimdir xafa qildimi seni? Haligi maktabga borsam, o'zimni noqulay his qilaman. Nimaga ekan endi? Hamma yetimsan deb ustimdan kuladi. Hatto o'rtoqlarim ham. Opa, oyimning vafotlariga men aybdor emasman-ku. Men ham oyim bo'lishini xohlayman. Obbo singlim, albatta sen aybdor emassan. Tushunaman. Lekin nega ko'nglingga olyapsan? Sen yetimmassan-ku. Men borman. Dadamiz bor. Baribir-da, opa. Shuni sinfdoshlarim ham tushunsa edi. Bu o'ylashingga arzimaydi, singlim. Ular menga gapirmasa ham, oyimizni juda sog'indim. Qizlar har kuni oyim sochimni o'rib qo'ydi deydi. Yoki uyga borsam, oyim ovqat pishirib qo'yadi deydi. O'shanga o'zimga rahmim keladi. Nozima, asalim, meni oyim yo'q ekan deb o'ylama. Seni oying ham, opang ham menman. Hammasi joyiga tushib ketadi. Buna qilib yuraversang kasal bo'lib qolasan-ku. Opajon. Ho. Yaxshi ham siz borsiz. Eh, Nozima. Sen ham yaxshi ham borsan. Bundan keyin endi bunaqa xafa bo'lib o'tirmagin. Kam. Rahbaring bergan taklifdan juda ham xursandman. Endi shunday rahbar odam men bilan quda bo'g'is kelayotgan ekan, boshim osmonga yetdi. Lekin jiyaning hali yosh-ku. Endi 16 ga kirdi. Hali go'dak bo'lsa. Hali ber uzatmayman, ukam. Aka, qanaqasiga yosh bo'ladi? Avval jiyanimni oldidan o'ting qani. Hali u nima deydi? Hali uni oldidan o'tmasingizdan turib xulosa qilishingizni qarang. Shunaqa imkoniyat bo'lib turibdi o'zingizga. Hamma ishlaringiz bitib ketadi, o'tiraverasiz mana shu yerda. Yo, to'g'ri, rahmat. Men uchun jon kuydiryapsan, ukam. Lekin jiyaning hali yosh-ku. Kollejda o'qiyapti. O'qishni bitirsin, oliygohlarga o'qishga kirsin, bitirsin. Ha, undan keyin bir gap bo'lardi. Hozir mana o'qishga ham kirdi deylik. Kontraktga kirib qolsa nima qilasiz? Qayerdan topasiz 15 million, 20 million pulni? O'zingiz ahvolingizga qarang. Menga qara. Ochimdan o'lib qolsam ham qizimni erta turmushga bermayman. Yashamaysizmi bir 5 yil bo'lsa ham yaxshi odamga o'xsha. Ko'chama-ko'cha ish qidirib yuribsiz. O'zi ro'zg'oringiz, mana bu ahvol bo'lsa. O'zingiz o'ylamasangiz ham, u bolalaringiz o'ylasangiz bo'lardi. Ular qachongacha qiynaladi? Endi ukajon, sen ham to'g'ri tushungin. O'sha boshlig'ingga ham to'g'ri tushuntirgin. Hali yosh ekan. A gudak bu, qana qilib beraman? 16 yoshga endi kirdi-ku. Men bera olmayman. Xafa bo'lmasin. Turmushga uzat olmayman. Siz o'zgarmaysiz aka.
otdan tushsangiz ham boru, egardan tushmay, o'zingiz ham bolalaringiz ham qiynavoryapsiz. Qarang, men sizga aytdim. Ertaga meni eshigimni taqillatib, menga ish top bergin, qorovulchilik bo'lsa ham ishlayman deb. Mana shunaqa qilib yurmang yana. Men sizga aytdim. Yana qanday sinovlaring bor, ha? Men akam bilan gaplashdim. Rozi bo'lmayaptilar. Nimaga? Tinchlikmi? Qo'limdan kelgancha harakat qilyapman-ku, aka, o'xshamayapti, nima qilay? Ha, nimaga o'xshamaydi? Oppa. Shu arzimagan ishni ham epla olmabsan lekin. Aka, noto'g'ri tushunmang endi, akamning qizida, meni qizim bo'lganda-ku o'zim bilardim. Uf. Men o'zim hal qilsam. Ha, aytmoqchi. Sen ham o'rningga boshqa odam keladigan bo'lib qoldi. Topshiriq shunday bu. Harakatingni qilib qo'yaver ekan. Ha. Tushunmadim. Nega? Nima sababdan? Bitta shu muammoni deb shunaqa qilyapsizmi endi? Ishda nima muammo bormi? Nima, men aybim bor mana. Ishda nima kamchilik? Kam. Sababini menga ham aytishmadi. Xullas. Harakatingni qilaverasan. Aka. Bir amallang edi, mana shu ishda qolay endi. Nima qildingiz hozir? Biz ham qo'limizdan kelgancha harakat qilib ko'rdik. Ular rozi bo'lishmadi. Qisqasi seni joyingga sendan yoshroq xodim kelyapti. Mayli. Tezroq boshqa ishingni harakatini qur. Xo'p. Ash akamni deb bo'ldi hammasi. Nima? Shu bitta qizingizni turmushga berganingizda to'yingiz oltindan bo'lib ketardi. Bu odamlar bilan kimlar quda bo'laman demaydi. Kimlar so'ramaydi, aka. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sog'liklaring yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Keling, uyga kiring. Ha, yo'q, yo'q, yo'q. Birovga kirgandim, qizim. Tinchlikmi, nima gap? Qizim, qiynalmayapsizlarmi? Ukalaring yaxshimi? Rahmat, yaxshi hammasi. O'zingiz qanaqasiz? Yaxshi, rahmat. Sovuqda oyoqlaringiz og'rimayaptimi? Yaxshimisiz? Yo'q, yo'q. Rahmat, hammasi yaxshi. Biz mahalladagilar bilan ozgina pul yig'ib, senga bermoqchi bo'lib keluvdik. Mana. Mana shu pullarni olib qo'ygan qizim. Yordam tariqasida. Rahmat. Lekin kechirasiz. Men bu pullarni ola olmayman. Voy. Xudoga shukr, hamma narsamiz yetarli. Lekin noto'g'ri tushunma. Mana havo ham sovib qoldi. Senga ko'p-ko'p pul kerak bo'ladi, qizim. Ko'ryapsan-ku. Chin ko'ngildan beryapmiz senga, qizim. Opajon, hamma narsamiz bor dedim-ku. Shu pulga bizdan ham ko'proq muhtoj bo'lgan odamlar bor. To'g'ri. Shularga bera qoling. Olib qo'ysang yaxshi bo'lardi, bolam. Yo'q. Ha. Ha, mayli. O'zing bilasan, bolam. Agar senga qachondir pul kerak bo'lsa, tortinmay so'rayver. Biz senga yordam beramiz. Xo'pmi? Xo'p, rahmat. Dadam tirik, xudoga shukr. Muhtoj bo'lmaymiz. Agar shunaqa bo'lib qolsa, so'rayman. Mayli, qizim. Mayli. Sog' bo'linglar. Mayli. Kiring uyga, bir piyola choy ichamiz. Yo'q, yo'q, borishim kerak. Mayli, bolam. Men bora qolay, mayli. Ishlarim bor edi. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Xo'p, mayli. Yaxshi boring. Jiyan,
sizlarga hech qanaqa yomonligim yo'q. Men ham yaxshi bo'lsin deb harakat qilyapman. Bu dadang bor-u, akam. Umuman quloqiga gap ham kirmayapti, tushunishni ham xohlamayapti. Yurishini qara dadangni. Dasturxon ustini qara. Mana shunaqa turganmi uylaringiz hech qachon? 2 yil, 3 yildan beri oyingdan keyin ancha o'zlarini yo'qotib qo'ydilar. Ozgina o'ylasalaring bo'lardi. Biron bir tayinli ishlari ham yo'q hozir. Qara, oxirgi marta seni qachon ko'chaga olib chiqib ovqatlantirdilar? 100 ming, 200 ming pulga ham qiynalyaptilar hozir. Menga qara. O'sha men aytgan rahbarning o'g'liga rozi bo'lsang, dadang ham ishli bo'ladi. Mana qani qiynalib o'tirmaysanlar. Yeganing oldingda, yemaganing ketingda bo'ladi. Amaki, men hali oliygohda o'qish niyatim bor. Nima? Kallang joydami seni? U oliygohda o'qiyotgan qizlarni ko'rganmisan yurishini ularni? Qaysi pulinga? Kimga ishonib, nimanga ishonib? Nima, menga ishonibmi? Birinchidan meni pulim yo'q. U kontraktini to'lagan taqdiringda ham mana bu kiyim kechaklarni o'ziga ham 5-6 million pul ketadi bir oyda. Sen ana u oliygohda o'qiyotgan qizlarni ichida yurishingni o'ylayapsanmi? Kelinim rahmatli birontaning to'yini ham ko'rmasdan o'tib ketdilar. Nimaga deb o'ylaysan? Nimaga deb o'ylaysan? Mana shu noshud otangni deb. Ertaga mana shu odam shu o'zimni bilganimni qilaman deb sanlarni ham hayotingni bilmayman nima qiladi. Yoshlari ham katta bo'lib qoldi mana. Shu hech bo'lmasa senlarni to'yingni ko'rib qolsinlar shu odam. Sen o'yla hech bo'lmasa. Amaki, bu nima deganingiz? Nima? Dadam yaqin kunlarda o'ladigan odammidi? Hozir bor-u. Ertaga nima bo'lishini hech kim bilmayapti. Yoshlari ham yosh emas. Sizlarga bilinmaydi. Akam ham 60 ga kiryaptilar. 25 yoshli bola emas-ku. Senga bir sirni aytmasam bo'lmaydi. Nima sir ekan? Dadangni juda ham sog'liklari yaxshi emas. Sizlarga ayta olmayaptilar, qiynalmasin deb, siqilmasin deb. O'zlari 2-3 ta vrachlarga ko'rinibdilar. Pullari yo'qligidan davolamay yurganlar. Men bir kattaroq joyga olib bordim. Anig'ini aytsin deb. Bir kelib u deydilar, bir kelib bu deydilar. Bu boshlarida o'simta bor. Juda ham jiddiy. Nech pul bo'lsa ham beraman dedim. Yo'q, aka, foydasi yo'q. 3-4 oylik umrlari qolgan, harakatinglarni qilinglar dedi. Faqat o'ylamagin. Siqilmagin. Endi bu hayot bu. Shunga hech bo'lmasa seni to'yingni ko'rib birozgina bir kayfiyatlari ko'tarilib, bundoq bir hayotda nimadir ko'rsin dedim shu odamni. Bir o'zini o'ylamasa ham bolalarini o'ylasa bo'lardi-da. Na kulishi, na kuyishi bilasan. Rostam amaki. Nima, men seni aldovmidim biror marta? Asabimga tega urmagin. Na o'zlaring otangga yordam berasanlar, na bir men yordam beraman desam qo'yasanlar. Nimadir harakat qilish kerak.
Bir bola bo'lib bunda otasini o'ylamasa. Yonida bir ayoli yo'q o'ylaydigan. Ey, yosh bola emassan sen ham. Nimandir hal qilsang bo'ladi. Yaxshi bola. Katta odam. Menga ham ko'p yordami tekkan. Ey, yosh deydilar hali. Xo'p, nima yosh bo'lsang? Gaplashgin. Shu bir-ikki yil o'qishlarimni yo'lga qo'yib olay desang, yo'q emas. Qayerdan topasan bunaqa imkoniyatni yana? Hech bo'lmasa dadang to'yingni ko'rib qolsin, jiyan, tushunsang-chi. Ko'chada ham bolalar ham surishtiradi, nimasi bor, nimasi yo'q, qanaqa sharoiti, qanaqa yashaydi, kimni bolasi. Akamni mana bunaqa yurganini ko'rsa boru, mana shu mahalladagilar ham boru, bir kunda qaytib ketadi. Undan ko'ra katta odam. O'g'lini bir narsa qilib amallab ko'ndirdik. Yaxshi bola, chet elda o'qib kelgan. Tayga 2-3 ta mashina olib berib qo'ygan, mazza qilib yurasan. O'qishlaringa ham o'zi olib borib olib kelib yuradi. O'zingga mashina qilib beradi, nima qilib berish kerak senga yana? Xullas, shu akam uchun, dadang uchun shuni bir yo'lni qilib o'zing bu narsa qilib yordam bergin dadangga. Men yordam beraman, qochayotganim yo'q. Bir 3-4 marta, 5-6 marta qo'llariga katta-katta pul berdim anu, seniki intirish, ukeniki intirishga olib borgan pullarni ham men beruvdim. Bunaqa yurmaydi. Ishlayotganlar yo'q. Men aytmang deganman. Ishlayapman, pul topib kelyapman deb bolalaringizga ayting deganman. Yuzingiz yorug' bo'lsin deganman. Yo, ko'rdingmi biror marta ko'chaga chiqib ishlayotganlarni? Xo'p, amaki. Men roziman. Mana bu boshqa gap. Faqat bu gaplashganimizni akam bilmasinlar. Shu uchun akamni bir ish bilan bir joyga jo'natdim-da o'zim keldim. Ukang yosh, ukangni qo'llab-quvvatlagin. O'zing tezroq ko'tarilib olgin. Yuravermagin bunaqa. Akamga ham 100 marta aytganman yoshlik paytlarida. Aka, aka deb 100 qilishayotganman. E, men bunaqa man, bunaqa man. Kimdir yordamchisi bo'lmayman, kimdir yonida yurmayman. Mana hozir qarovullikka ham tayyor bo'lib turibdilar. Undan ko'ra foydalan imkoniyat bo'lgan paytda. Yaxshi, bo'lmasa men ketdim. Dadang ham yaxshi yuradilar, mashina poshina qilib berishadi. Keyin o'ylamagin, men pul uchun erga tegyapman deb. Yaxshi bola. Qizim, sizlarga ham ota, ham ona bo'lib kelyapman. Meni ham to'g'ri tushungin, qizim. Amaking bir emas 3 marta qo'ng'iroq qildi. Mana shu taklifni aytyapti. Lekin men rozi bo'lmadim. Men seni baxtli bo'lishingni xohlayman. Oliygohlarda o'qishingni xohlayman. Lekin amaking xola jonimga qo'ymayapti qo'ng'iroq qilib. Sen nima deysan? Yaxshilab o'ylab ko'rib javob ber qizim. Men roziman. Iye? Rozisan? Nimalar deyapsan? Axir yaqindagina gaplashganimda rozi emasman deding-ku, o'qishim kerak deding. Nega birdan rozi bo'lib qo'ya qolding? Amaking bilan gaplashdingmi? Dada. Oyim rahmatli. Hech qaysi farzandini to'ylarini ko'ra olmadilar. Endi hech bo'lmasa siz meni to'yimni ko'rib qoling. Nima? Bu nima deganing? Menga o'lim tilayapsanmi qizim? Yo, nima, ertami, indimmi o'ladigan kasalga o'xshaymanmi? Dada. Xafa bo'lmang-u. Lekin bu gapni aytish qiyin. Men amakimga so'z berganman. Nimaga so'z berasan? Nima deb so'z berding? Amaking nima biron bir narsa dedimi? Ayt. A, nega jimsan?
Ayta olmayman. Voy, nega ayta olmaysan? Axir dadangman-ku. Sen biron narsani menda yashirayapsanmi, qizim? A? Ama kim aytdilar ki? Xo'sh, nima dedi? Siz yaqinda o'ladigan kasal ekansiz. Boshingizda o'simta bor ekan. Voy. Shu gap rostmi dedi? Voy. Buni kim aytdi senga? O'sha amaking aytdimi? A? Ha. Uh! Oxiri shu yo'lga o'tibdi endi u. Qizim, menga qara. Meni hech qanaqa kasalim yo'q, tushundingmi? To'xtab tur hozir. Oxiri shu yo'l bilan seni ko'ndirmoqchi bo'libdi-da. A? Yaramas. Nima? Begona bo'lsa ham mayli edi. O'zimni jigarima. Alo. Alo. Ukam? Ha, aka. Bu nima qiliq? Bu nima deganing, a? Qizimni oxiri shu yo'l bilan ko'ndirmoqchi bo'ldingmi? A? Nima deganing bu? Qanaqa boshimda o'simta bor? Ye, aka, o'zingizni bosib oling. Endi ham uncha baqir-chaqir qilasiz. Agar ertamindim, baribir o'lasiz-ku. Voy. Menga qara. Menga qara. Seni boshlig'ingni o'ylab turib, o'ylab topgan bu yolg'on gaplaring o'tmaydi menga. Ikkinchi marta qadamingni bosma bu uyimga. Men qizimni bermayman, tushundingmi? O'qiydi u. Yuzam qizingizdan boshingizda qolsin. Voy. Dada. Bo'ldi, o'zingizni bo'lsang, hozir mazingiz qochib qoladi. Men bilmay qoldim. Endi men shunaqa gap eshitdim-da. Xafa bo'lmang. O'zimni jigarim shunaqa deb turibdi-ya. Uf. Xafa bo'lmang, dada. Xo'p, ona qizim. Sen xavotir olmagan. Sen hali oliygohlarda o'qiysan. Xo'pmi, qizim? Men bu insonlarga bermayman seni, qizim. Endi shu desangiz, uyingizga qizingizni qo'lini so'rab keluvdik. Sizlarni xafa bo'lmasangiz surishtirdik. Qo'ni qo'shnilardan so'radik. Hammasi yaxshi oila. Havas qilsa arzigulik oila deb maqtashdi. Qolaversa qizingizni ham ko'rgandik. Bizlarga ma'qul bo'lgani uchun kelgandik. Endi bu ishni xotin kishi bilan hal qilish kerak edi. Eshitdik. Joylari jannatda bo'lsin. O'tib qolgan ekanlar. Ha, shunaqa. Bizga qizingizni tarbiyasi juda ham yoqdi. Shunga endi yaxshi niyatlar bilan ostoningizga keluvdik. Nima deysiz? Fikringizni eshitaylik deb keldik. Endi men nima ham dirdim? Yoshlar bir-bir bilan uchrashib ko'rsin. Gaplashib ko'rsin. Ha. Mayli. Qani keyin biron bir fikr bildiramiz-da. Mayli. Assalomu alaykum dadajon, ishga kirdi. Va alaykum assalom. Demoqchi edim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Eshitdik, ishga kiribsiz. Yaxshi bo'pti. Bu yoqda baxtingiz ham ostoningizga kelib turibdi, qizim. Uzr, men hozir choy olib kelay. Ha. Ha. Yaxshi qiz ekan, oyday qiz ekan. Odobli qiz ekan. Odobli qiz.